Assalomu alaykum, do'stlar. Biz Qo'qon стоянка kiyim bozoriga keldik mana. Eng arzon joylardan mana shu yerdan. Biz ham doim mana shu yerdan olamiz, mana ko'ringlar. Xo'p. Bularimiz qancha dedingiz? Mana shu qator 35 ming so'mdan pachkaga ham, donaga ham ketaveradi mana. Telefon nomerlarini aytib o'tib ketaman. Bemalol xarid qilaverasiz. 12 viloyatga доставка xizmatlarimiz bor. 35 ming so'mdan pachkaga ham, donaga ham. Bu tepada-chi, uchovi. Bular 60 ming so'mdan pachkaga, donaga. Bular ham. Mana ko'ringlar. Размер lari-chi bular? Birinchi sinfdan uchinchi sinfgacha mana bu qatorimiz. Uchinchi sinfdan oltinchi, yettinchi sinfgacha buni qatorimiz. Mana shu yerdan bag'a. Tomondagilarimiz uchta qator, uchtasi 25 mingdan pachkadan. Mana shu uchalasi 25 ming so'mdan. Mana ikkinchi. Bular qancha? 35dan. 35 ming so'mdan ekan mana. Ular tepada olamiz ham 35. Bularmi? Bular ham 35 ming so'mdan mana. Tepa past. Размер i ikkita bo'ladi. Nechi nechi? 1dan 4gacha. 1dan 4gacha. Birinchi sinfdan to'rtinchi sinfgacha mana. 55 ming. Bunimiz 55 ming so'm fata ko'ylak mana. Kelin ko'ylak deyiladi. Yana ko'ylakchamiz bor, bu 55 mingdan. Bunisi ham 55 ming so'm mana. Bularimiz 30 ming pachka dona. 30 ming so'm pachka dona bular mana. Faqat tepa bular. Yoshdan ko'ylakdan hammasi tepa. Ha, xarid qilmoqchi bo'lsalaring, nechi telefon nomeringiz? 90lik, 90lik 150, 150 41, 41 40 mana. Доставка xizmatlari ham bor. 93lik 228, 228 66, 76. 66 76. Telefon qilsalaring, доставка qilib ham chiqarib beraveradi mana. Aytilgan narxlar bo'ladi bizda. O'zgarib qolmaydi. Bemalol telefon qilib so'raverasizlar. Mana shunaqa расцветка pachkada bo'ladi mana shunaqa holat.